Anu kuni sen meni qiziqchiga chiqarganding noyon. Endi gaplarimni yaxshilab eshitasan. Birma-bir. Bir kuni o'rmonda sher majlis o'tkazibdi. Ichilardagi eng qo'rqoq hayvonni yeyman desa quyon shart o'rnidan turib, sherga tegganingni o'ldiraman degan ekan. Agar biz o'lsak, bizga suyukli yor topib, unga sevishimizni aytinglar. Degan. Atirgul g'uncha gul bo'lib ochilguncha, yigitlarning sevgisi boshqasini topguncha. Atirgul g'uncha gul bo'lib ochilguncha, qizlarning sevgisi yigitlarni quritguncha. Hozir o'lib qolaman. Bugungi rolik homiysi AdinXBet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. Kechagina gapirishgandim. Hormayli bo'ldi. Ozod konsertiga bilet olganda bitta ekan, kim tushadi bilmayman. Shu tseli bo'ldi. Konsertga men tushaman, chunki ashulalarni mazza qilib eshitaman. Yo, men tushaman konsertga. Ashulalar menga rosa ham yoqadi. Bittasi anjanliklar chaqaloqni hamsilashadi anjanchasiga zo'rda. Kelinglar bola, men tushay. Menga ashulalar rosa ham yoqadi. Masalan, bittasi kim yurtigan sodiqtirsa mendirman, o'sha rosa ham yoqadi deman tushay. Voy, to'liq qani? Bilet chop ketibdi. Battar bo'layman, shaman konsertga mayosh qo'yaman ozod ekani. Messi o'zi qattansan, ne bunaqa gol urasan bizaga? Ichanqaladan kelib turibman axir. Voy, xorazmcha gapirdimi? Uni otib tashlash kerak. O'lsana, Ichanqaladan qarab bo'lg'aysan. Xorazmni pahlavonlari dummazarit xumbaraklarda yeb futbolga tushdi. Tushundim. Karantinga ham, koronavirusinga ham King Kongni kallasi. O'zingizni tozalab yuvmasiz ichkariga kirgizmaymizmish. 1 soatdan beri o'tiribman, toza bo'lmayapti, battar kir bo'lyapti. Salom bolalar, ishlamasdan uyda yalpib yotib internetda pul topish xohlaysizlarmi? Balkim mashinaga kurtoy bola bo'lib mashinani itidan minmoqchidirsizlar. Unaqada hoziroq meni Laxatron nomli kanalimga a'zo bo'linglar. Men sizlarga kuniga 500 ming so'm pulni qanaqa qilib yo'qotib qo'yish yo'llarini o'rgataman. Ana endi o'ylab ham o'tirmasdan tepaga swipe qilinglar. Ey xudo, bu yolg'onlarim o'zing kechir. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, mana sizlar bilan birgalikda ajoyib o'yin guvohi bo'lamiz. Bugungi o'yinda siz tasavvur ham qilmagan jahonning eng taniqli yulduzlari mana shu maydonda jamlangan. Messi, Cristiano Ronaldo, Kaka, Buldikin va shu bilan O'zbekiston terma jamoasining qandaydir sirli o'yinchisi. Futbolkasida raqami yozilmagan ekan, balkim Ahmedovdir, balkim Sergeyev. Buni esa ko'ramiz. Maydon markazidan o'yin boshlab berildi. Ajoyib texnikani aka Messilar namoyish etishdi. O'ng tomondagi darvoza oldida hujum, xavfli vaziyat. Hozir tushunmadik, to'p darvoza chizig'ini kesib o'tdimi yoki yo'q. Ha, bu gol. Darvozabon to'pni darvoza ichkarisiga olib kirib chiqdi. O'yinda hisob ochildi. Yana bir xavfli vaziyat o'ng tomon darvozasi oldida. Xavfli to'p olmoqda Bulikin. Shpagat ochgan holatda to'pni darvozaga yo'naltirmoqchi bo'ldi, lekin o'zi jarohat oldi. Mana o'rnidan turib maydonga qaytmoqda. Madridning Real klubi o'yinchisidan o'chini olmoqchi go'yo. Hattoki u aybdor bo'lmasa ham. Maydonda yana bir tushunarsiz holat. Qayerdandir Bobik kelib o'yinga qo'shilib qoldi. Uning qaysi tomonga o'ynashi esa hozircha noma'lum. Mana hozir o'ng qanot bo'ylab yaxshi yorib o'tdi. Pas berdi va yana to'pni qaytarib olib maydondan chiqib ketdi. Qiziq, o'yin to'xtatilgani yo'q, hakam o'yinni davom ettirishni ko'rsatdi. Shunday qilib hisob noaniq, o'yin davom etmoqda. Beckenbauer to'pni ushlab, Beckenbauer! Sharmanda, darvozabonning qo'pol xatosi. Madridning Real klubi mana hozir Barselona bilan quchoqlashmoqda. Bunday holatni faqatgina bizning o'yinimizda uchratishingiz mumkin. O'ng tomondagilarning hujumi, gol urish kerak. Messi o'tkir burchakka zarba, bir. Ajoyib o'yin, eng kichkina Messi gol urmoqda. O'yinda esa hisob yana ochildi. Darvozabon yugurib chiqib tepdi.
To'p esa uchib maydondan tashqariga chiqib ketdi. Tushunarsiz holat. Tormozni bos. Messi ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa Beckenbauer kabi qariyalarni hurmat qilish kerak. Yana bir hujum Bolikin to'pni egallamoqchi bo'ldi. Va Petyani uydagilari chaqirib qoldi. Buni qarang, nimalar bo'lyapti. Charm to'p sohibi Petya Buffonjon onasi solib qo'ygan issiqqina ovqatni yegani kirib ketyapti. To'psiz esa nikkak o'ynab bo'lmaydi. O'yin esa 2-1 hisobi bilan o'ng tomondagilar foydasiga hal bo'ldi. Lolachida ishim bor, Uy, sol qo'ydi. Mashinaga kirib ketardim. Nima bo'ldi? Yordam kerakmi? Ketaver yo'q. Turing. Hijolat bo'lmang. Bo'p turadi. Ketolmadi. Mayli aka, sog' bo'ling, ehtiyot bo'ling. Kelib turing shunaqa. Nima deyapmi? Nega kelib turadi bular? Tamam ketdi. Pasor. Og'aynim g'irt kayib rulga o'tiryapti. Qo'y kayfing bor, men hayday desam, yo'q deb vang qilib bosib qoldi. Men tushib qoldim, yurib ketayotgan mashinadan. Shu tushib qolmani, yurib ketayotgan inobatga. Ko'rib turganingizdek, spirtli ichimlik ichib avtomobil boshqarish hayot uchun xavfli. Taxminan tezlik qancha edi? O'zi bu mashinada speedometr bormi, o'zi yo'qmidi, 60 midi, 90 midi. Biroz sal g'alati bo'ldi. Men tushib qoldim-da, keyin qolgan nima bo'lganini bilmayman, hamma joyim sizda. Lekin gapi yo'q, men yaxshiman. Вообще. Gapi yo'q, lekin men yaxshiman. To'yga Mast holatda avtomobil boshqarish nafaqat o'zining sog'ligiga, balki atrofdagilarning ham hayotiga jiddiy tahdid uyg'otadi. lekin shuni bilaman, uncha kaskad yo'rmanga o'xshab tushib qola olmasdi. Lekin yorib tashladim tushib qolish. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.